Nonushta uchun yumshoqqina mazali bo'lichkali kotletlar tayyorlab olamiz. Birinchi oshirma xamirdan boshlaymiz. Sut, tuxum, yog', drojdi, shakar, tuz solib, yaxshilab aralashtiramiz va un solib, qo'lga yopishmaydigan, lekin yumshoqqina xamir qilib, issiq joyga o'rab qo'yamiz. Xamir oshguncha kotletlar tayyorlab olamiz. Kotletimizga qiyma, non talqoni kerak bo'ladi, tuz, murch va ziravorlar solamiz. Bitta piyozni mayda qirg'ichdan chiqarib, uni ham qo'shib yoramiz. Yaxshilab aralashtiramiz, tayyor. Endi sirimizni mayda bo'laklarga bo'lib olamiz. Qiymani yoyamiz va ichiga sir solib, yumaloq shakl berib chiqamiz. Yumaloq yoki uzunchoq qilish u sizning ixtiyoringizda. Biz sal uzunchoqroq qilib tayyorladik. Tovaga yog' solamiz va kotletlarimizni har tarafini aylantirib, qovurib, pishirib olamiz. Yaxshi pishib olgandan keyin alohida idishga solib, sovutib olamiz. Ungacha xamirlarimiz mana oshib chiqdi. Endi xamirlarimizni zuvalachalarga bo'lib olishimiz kerak bo'ladi. Yumaloq qilib, mandarindan sal kattaroq qilib bo'lib olamiz. Tayyor bo'lgan mana zuvalalarni bir uchini kesib chiqamiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib kesib chiqasiz. Xamirni kotletda shaklidek qilib yoyasiz. Undan katta yoki kichkina bo'lib qolish kerak emas. Kesilgan xamirlarni bir-biriga o'rab olinadi. Xuddi videoda ko'rsatilgandek chiroyli qilib tayyorlab chiqishingiz kerak. Qiymani qo'yamiz, ya'ni kotletimizni qo'yamiz va oddiy rulet shaklida o'rab chiqamiz hammasini. Ustiga tuxum suramiz va kunjut sepamiz. 180 gradusda 20-25 daqiqa pishirib olamiz. Juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqadi. Mana tayyor bo'ldi bir zumda. Mazasi juda ham mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqimli ishtaha.